O'zbekiston aholisida bitta katta muammo bor. Yaxshi ingliz tili kurslarini qayerdan topish? Ingliz tilini o'rganayotganingizda ishtiyoq paydo bo'ladi. Uni qanday saqlab qolish? Ham fikrlar bo'lmaganda yangi bilimlarni kim bilan o'rganishni topishi qiyin bo'ladi. Bu barchasini hammani birlashtiradi. O'zbekistonda o'rtacha IELTS balli 1 ga ko'tarildi. Lekin savol, kurslar rostdan ham yordam beryaptimi yoki faqat pulingiz olyaptimi? O'quv markazining asosiy vazifasi sizdan pul olish yoki shov-shuv qilish emas. Uning asosiy vazifasi sizga sifatli ta'lim berish, nufuzli universitetga va xalqaro kompaniyaga kirish imkoniyatini paydo qilishdir. Kelinglar birgalikda International School O'zbekiston aholisi uchun aynan shu vazifa bilan qanday muvaffaqiyatli bajarayotganini ko'rib chiqamiz. Allo. Bugun speaking mashq qilmoqchiman. Vaqting bormi? Yo'q, vaqtim yo'q. Uzr, vaqtim yo'q. Keyingi safar. Hozir bilan shug'ullanish xohlamayman. Men uchrashuvim bor, borolmayman. Siz ingliz tilini o'rganyapsiz, ammo mashq qilish uchun suhbatdosh topish unchalik ham oson emas. Kunning istalgan vaqtida va ingliz tilini bilish darajasi har xil bo'lgan haqiqiy, jonli suhbatdoshga ega bo'lish qanchalik ajoyib bo'lardi. Ammo bu imkonsiz. Endi imkoni bor. Kutib oling. Live call. Endi International Students ilovasida talabalar ingliz tilining istalgan darajasi va erkak yoki ayol jonli suhbatdoshini tanlashlari imkoni bor. Bu siz kabi international talabasi bilan bo'ladigan jonli qo'ng'iroq endi speakingdan mashq qilish uchun qayergadir borish shart emas. Barcha suhbatdoshlar va yangi do'stlaringiz telefoningizni o'zida ushbu funksiya practice bo'limida joylashtirilgan. Aynan o'sha yerda live call joylashgan. Siz suhbatdoshingizni o'zingiz tanlaysiz. Kim bilan qaysi darajada gaplashish, bitta bosish va bir necha soniyadan so'ng siz suhbat ichidasiz. Erkin muloqot qilish bu albatta yaxshi, lekin international tez va sifatli ingliz tilini o'rganishga intiladigan talabalar hamjamiyatini jamlagan sababli live call orqali har bir qo'ng'iroq nazorat qilinadi. Agarda siz boshqa tilga o'tsangiz, tizim suhbatni to'xtatadi. 2 marta yana bir bor ogohlantirish, 3-martadan esa tizim qo'ng'iroqni o'zi yakunlaydi. Aqlli tizim va har bir live callingiz muloqot darajangiz doimo nazorat qilib boradi. Endi international talabalarida telefonning ichida 24 ga 7 suhbatdoshlari bor. Endi siz istalgan vaqtda ingliz tilini jonli suhbatda topa olasiz. Yo'q, bilasizmi? Agar tengdoshlarim bilan gaplashishga uyaladigan bo'lsam, nima qilay? O'zim bilan o'zim gaplashishdan charchadim. Ular bilan gaplashadigan bo'lsam, ular darajasi ancha balandroq. Uyalib qolishim aniq-ku. International School'ning analitika bo'limi talabalar orasida tadqiqot o'tkazdi. Talabalar uchun AI personajlar soni oshirilishiga qaror qilindi. Professor Harry o'zining Britan aksenti bilan yetakchi bo'lib qoladi. Hi, my name is Harry. I am a dedicated and enthusiastic person. Hey, I'm Jason. I am an aggressive, fearless, and dominant person. Hey, I'm Leo. I am a cheerful, charismatic, and playful person. Hi, I'm Maya. I am a calm, resilient, and warm person. Hi, I'm Sarah. I am a strict, disciplined, and perfectionist person. Hi, I'm Safia. I am an intelligent, confident, and independent person. Har bir personajning o'ziga xos xarakteri, qarashlari va suhbat davomida namoyon bo'ladigan shaxsiy afzalliklari mavjud. International tomonidan yaratilgan avvalgi funksiya O'zbekistondagi ta'lim markazi imkoniyatlarining eng yuqori cho'qqisi deb o'ylash mumkin. Biroq taqdimotning keyingi qismi auditoriyamiz uchun haqiqatdan ham kutilmagan bo'ladi va ingliz tili o'rganish uchun
barcha bahonalarni yo'q qiladi. Eng muhimi, siz har bir AI bilan muhim hayotiy vazifalarda suhbat qila olasiz. Siz qachondir o'zingizni eng yaxshi versiyangizga aylanishni xohlaganmisiz? Hamkasblar bilan suhbatda, ofitsiant bilan gapirishayotganda, balki nizoli vaziyatlarni hal qilishdadir. Endi speakingga tayyorgarlikni 180 darajaga o'zgartirish vaqti keldi. Kutib oling. Role play. Endi International talabalari ilovaning pastki paneliga kirib, practice markaziy bo'limini ochishadi. Aynan shu yerda live call bilan birga role play funksiyasi ham joylashgan. Ichida 10 ta kategoriya ochiladi. Restaurant, social situations, academic life, job and work va boshqalar. Har bir kategoriyada aniq hayotiy vaziyatlar berilgan. Bu esa International talabalari endi alohida iboralar yoki dialoglarni yodlash bilan cheklanib qolmasligini anglatadi. Ular tilni darhol amaliyotda qo'llashadi, xuddi real hayotda bo'lgani kabi. Masalan, restaurant kategoriyasi tanlanganda, ordering at the restaurant ssenariysi ochiladi. Shu daqiqadan boshlab endi bu oddiy mashq emas. AI personajlar, jumladan professor Harry ham tanlangan vaziyatning bir qismiga aylanadi. Harry ofitsiantga aylanadi. To'liq restoran muhiti paydo bo'ladi va talabaga aniq vazifa beriladi. Ovqat buyurtma qilish, ichimliklarni tanlash va oxirida hisobni so'rash. Agar talaba I want a steak desa, dialog shu yerda tugamaydi. All right, one steak. We have a sirloin and a fillet. Which one would you prefer? And how would you like it cooked? Shu tariqa tizim qisqa javoblarni qabul qilmaydi. U fikrni davom ettirishni va to'liq muloqotni talab qiladi. Natijada International talabalari shunchaki javob berishmaydi. Ular ingliz tilida fikrlay boshlashadi. Har bir ssenariyda 3 ta 4 ta vazifa nazarda tutilgan bo'lib, ular ketma-ketda bajariladi. Har bir bajarilgan harakat qayd etiladi va oxirida talaba mission completed natijasini oladi. Qo'shimchasiga, topshiriqlarni bajargani uchun coins ham beriladi. Shu bilan birga funksiyaning asosiy afzalligi faqat oddiy dialoglarda emas, balki murakkab vaziyatlar bilan ishlashda hamdir. Talabalar xizmatdan shikoyat qilish, menejerni chaqirish, kompensatsiya so'rash va nizoli vaziyatlarni hal qilishni o'rganadilar. Taksi, kafe, ish jarayonlar jamida 85 ta haqiqatga maksimal darajada yaqin ssenariylar mavjud. Eng muhimi, bu jarayonda xato qilish mumkin va aynan shu yerda bu xatolar darhol tahlil qilinadi va tuzatiladi. Bolam, shuncha vaqt, shuncha pul seni o'qishing uchun ketyapti. Natijalar bormi o'zi? Shu vaqt ichida nimalarga erishding? Ha, oyi, endi bor. Oldin men ham aniq bilmasdim. Qanchalik o'rganganman, qayergacha yetdim, lekin endi hammasini ko'rsatishim mumkin. Men hozir Internationalda intermediate darajadaman va faqat shu oy ichida qancha mavzu va so'z o'rganganimni ham bilaman. Kutib oling, monthly recap. International Schoolda o'qiyotgan har bir talaba muntazam ravishda mashg'ulotlar va ilova ustida ishlashga vaqt sarflaydi va ma'lum bir vaqtda mantiqiy savol paydo bo'ladi. Bu haqiqatdan ham natija beryaptimi? Endi bu savolga javob izlash shart emas, uni ko'rish mumkin. Har oy yangi oyning birinchi 10 kunida International talabalari shaxsiy monthly recap hisobotini olishadi. Masalan, mart oyi natijalari aprelda boshidayoq taqdim etiladi. Bu shunchaki statistika emas, balki butun o'quv jarayonining stories formatida aniq ko'rinishdir. Avval talaba campus time'ni, Internationalda qancha vaqt o'tkazganini ko'radi. Keyin Students app'da time ilovasiga real faollikni, earns coins jalb qilish darajasi va tizimlikni ko'rsatadi. Keyingisi asosiy blok, learning topics words. Bu yerda o'rganilgan mavzular va so'zlar aks etadi. AI esa haqiqiy progress bo'yicha shaxsiy feedback beradi. Shundan so'ng tizim future topics words ko'rsatadi. Keyingi bosqichda nimalar kutayotganini, nimaga e'tibor qaratish kerakligi va ayniqsa oldinda imtihon bo'lsa, tayyorgarlikni qanday to'g'ri yo'lga qo'yishi mumkinligini haqida etadi. Oxirida esa yakuniy ekran chiqadi. U talabaning sub-level ichidagi yo'lini, u qaysi nuqtadan boshlangan va qaysi nuqtaga erishganini ko'rsatadi. Shuni yodda tutish kerak. Bu Instagramdagi bo'ri sher emas, sirkda chiqmaydi kabi motivatsion gaplar emas. International o'z talabalarini ilhomlantiradi, lekin
pafosli gaplar bilan motivatsiya qilmaydi. Monthly recap funksiyasi bajarilgan ishni tushunish va ichki qoniqish hissini beradi. Aynan shu narsa oldinga harakat qilishga undaydi. O'quv markazi uchun faqat chiroyli filiallar qurish va vizual jihatdan jozibador mahsulot yaratishning o'zi yetarli emas. Avvalo, ta'limga ilmiy yondashish muhim. Internation talabalari xalqaro metodik va eng samarali ishchi texnologiyalar asosida o'qishi uchun Research va Development bo'limi aynan shu maqsadda tashkil etilgan. Spaced Repetition funksiyasining asosi nemis olimi Hermann Ebbinghaus tomonidan ishlab chiqilgan unutish egri chizig'i nazariyasiga borib taqaladi. U shuni ko'rsatadiki, har qanday ma'lumot agar u takrorlanmasa, ma'lum bir trayektoriya bo'ylab muqarrar ravishda xotiradan yo'qoladi. Shu sababli student appda takrorlash endi talabaning ixtiyoriga qoldirilmaydi. U tizimga integratsiya qilingan. Unit testdan olingan eng muhim va fundamental so'zlar avtomatik ravishda kerakli vaqtda qayta paydo bo'ladi. Ya'ni 20, 40 va 100 kundan so'ng. Bu jarayon ilova ichida to'g'ridan to'g'ri qisqa pop-up bildirishnomalar shaklida amalga oshiriladi. Ortiqcha yuklamalarsiz hech narsani yozish yoki qayta eslash shart emas. Faqat true yoki false formatida to'g'ri variantni tanlash kifoya. Tizim yangi so'zlarni uzoq muddatli xotirada mustahkamlaydi. Shu tariqa Internation talabalari so'zlar bilan tartibsiz emas, balki tizimli ravishda ilmiy xotiralash modeli asosida ishlashadi. Kecha uy vazifasini qilayotgan edim. Mavzuni to'liq o'tgandaymiz. Unitni ham yaxshi bilaman. Lekin negadir xatolar chiqdi. Faqat nimagaligini tushunmadim. Odatda bundan keyin ikki xil ssenariy bo'ladi. Shunchaki davom etish yoki xato qayerda ekanligini taxmin qilishga urinish va aynan shu yerda ko'pincha o'qish to'xtab qoladi. Chunki javob bor, lekin tushuncha yo'q. Internationda bu narsa o'tkazib yuborilmaydi. Exercises bo'limida AI Exercise Explanation funksiyasi mavjud. Agar talaba mavzuni tushunib olishni xohlasa, u key tugmasini bosadi. Shundan so'ng tizim javobini ochib beradi. Lekin shunchaki to'g'ri javob mana bu tarzda emas, balki xotirjam tushuntiradi. Aynan nima noto'g'ri ketgani va nima uchun tanlangan variant to'g'ri eshitilgandek tuyulgan, lekin aslida noto'g'ri bo'lganini. Bizning o'quv markazining maqsadi xatoni asabiylashishga sabab bo'lmaydigan va natijani yo'qqa chiqarmaydigan, balki uni xotirjam tarzda tushunishga aylantiradigan jarayon yaratish. Stress va ortiqcha bosimlarsiz. International o'zining Students App platformasini yirik brendlar uchun ochadi. Integrations Promocode bo'limi orqali biz ta'lim va bozorni birlashtiramiz. Yandex, Safi, Yaponimama va boshqa kompaniyalar international talabalariga to'g'ridan-to'g'ri ulanish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Real bonuslar orqali chegirmalar, mahsulotlar va maxsus takliflar. Brend uchun bu shunchaki reklama emasligini tushunish mumkin. Bu ta'lim tajribaning ichida sindirilgan qiymatdir. Talabalar platforma bilan har bir o'zaro aloqada foyda olishadi. Kompaniyalar esa faol va yuqori darajada jalb qilgan auditoriyaga ega bo'ladilar. Shu bo'limida barcha promokodlar mavjud bo'ladi. International Students App'ni shunday platformaga aylantirish yo'lida harakat qilmoqda. Bu yerda biznes ta'lim qiymatini bevosita kuchaytiradi va talabaning kundalik hayotining bir qismiga aylanadi. To'xtang. Siz hech qanday foydali ish qilmadim deb o'ylayapsizmi? Aslida siz juda samarali ish qildingiz va keling buni hozir ko'rib chiqamiz. Kutib oling. Exercise summary. Ko'pgina mashqlar bir xil yakunlanadi. Bitta klik va hammasi unutiladi.
lekin natijani tushunmasdan o'qish tezda odatiy holga aylanib qoladi. Internation'da bu jarayon qayta ko'rib chiqilgan. Exercises bo'limida exercise summary funksiyasi mavjud. Har bir mashqdan so'ng tizim shunchaki vazifani yakunlab qo'ymaydi, balki talaba aynan nimani o'rganganini qayd etadi. Agar masalan bu past simple bo'yicha mashq bo'lsa, oddiy va aniq tushuntirish paydo bo'ladi. Endi talaba o'tmishda bo'lgan harakatlar haqida gapira oladi. Motivatsion iboralarsiz, great jobsiz, faqat tushunarli tilda aniq natija. Eng muhimi bu baho emas, balki International talabasi endi o'z progressini anglab yetishidir. Shuncha vaqt ingliz tilini o'rganasan, oxirida esa taken va took aslida bir xil narsa bo'lib chiqadi. Noto'g'ri fe'llarni hamma klassik 3 ustunli jadvallar orqali biladi. Lekin bu shunchaki jadval, bu ta'lim emas. Bu oddiy ro'yxat xolos. Internation'da bu yondashuv to'liq o'zgartirilgan. Vocabulary bo'limida yangilangan irregular verbs bloki paydo bo'ladi. Endi bu jadval emas, balki to'liq mashq tizimi. International talabalari ish formatini o'zlari tanlashlari mumkin, yoki tasodifiy fe'llarni mashq qilish, yoki o'zlarining pocket vocabulary'sini yig'ish. Qo'shimcha ravishda qayerdan boshlashni ham so'zlash mumkin. Asosiy shakllardanmi yoki darhol murakkabroq mashqlarga o'tishmi? Ko'rib unutish emas, balki muntazam mashq qilish. Eng muhimi bu avval bunday formatda amalga oshirilmagan alohida mustaqil vosita. Noto'g'ri fe'llar bilan ishlashni rasmiylik emas, balki natija beradigan real amaliyotga aylantirish. Round 1. Fight. Dual battle wins. Olimlar tomonidan isbotlangan. Material o'yin formatida yaxshiroq o'zlashtiriladi. Shuning uchun bizning keyingi funksiyamiz dual battle bo'ladi. Practice bo'limida yana bir yangilik, dual battle paydo bo'ladi. Bu esa International tarixida 3-intellektual vocabulary game. International talabalari formatni o'zlari tanlashlari mumkin. Do'sti bilan yoki platformadagi tasodifiy talaba bilan. Mazmuni oddiy. Bu so'zlar dueli. Kim tezroq topib, to'g'ri javob bersa, o'sha ustunlikni qo'lga kiritadi. G'alaba uchun plus 10 ta coin beriladi. Mag'lubiyat uchun 5 coin ayriladi. Bu yerda o'qish musobaqaga aylanadi. Har bir so'z bu test emas. Bu vaqt, diqqat va tezkor reaksiyaning bosimi. International akademik bo'limining asosiy maqsadi so'zlarni o'rganishni dinamik, raqobatbardosh va jalb qiluvchi qilishdir. Shunda talaba shunchaki yodlamaydi, balki tilni real bosim sharoitida ham qo'llaydi. Biz oddiy savoldan boshlagan edik. Bugun O'zbekistonda minglab talabalar ingliz tilini o'rganmoqda. Kimdir IELTS uchun, kimdir universitet uchun, kimdir esa chet eldagi kelajagi uchun. Lekin barchada bitta umumiy holat bor. Shubha, kurslar haqiqatan ham natija beradimi? Yoki bu shunchaki chiroyli bezatilgan, real progressiz jarayonmi? International dastlab yana bir o'quv markazi bo'lish uchun emas, balki shu shubhani o'zini yo'qotish uchun yaratilgan. Motivatsiya orqali emas, va'da berish orqali emas, balki tizim orqali. Bugun Students app shunchaki funksiyalar to'plami emas. Bu ekotizim bo'lib, unda har bir element ta'limdagi har bir muammoni hal qiladi. Amaliyot yetishmasligi, gapirishdan qo'rqish, so'zlarni unutish, progressni tushunmaslik va real feedbackning yo'qligi. Live call sukutni yo'q qiladi. Role play real vaziyatlardan qo'rquvni yo'q qiladi. Monthly recap, men o'qiyapman lekin natijani tushunmayapman degan illyuziyani yo'q qiladi. Spaced repetition unutishni yo'q qiladi. AI explanation xatolarni tushunmaslik muammosini yo'q qiladi. Exercise summary ma'nosiz bo'sh yakunlarni yo'q qiladi. Irregular verbs jadvallarni mashqqa aylantiradi. Dual battle so'zlarni raqobatga aylantiradi. Integrations ta'limni real hayot bilan bog'laydi. Va bularning barchasining markazida texnologiya emas, balki talaba, abstrakt foydalanuvchi emas. Balkim bu har kuni o'ziga ishonchni oshirishga harakat qilayotgan, unga imkoniyatlar ochadigan, tilni o'rganayotgan insondir. Va ehtimol asosiy savol kurslar ishlaydimi deb yanglashish kerak emasdir. Balki natija muqarrar bo'ladigan tizim yaratilganmi bo'lishi kerak. International O'zbekistondagi ingliz tili o'rganish bo'yicha savollarga so'zlar bilan javob bermaydi.
balki uni mahsulot bilan isbotlaydi.